Joriy yilning 10-yanvar kuni ijtimoiy tarmoqlarda bu yog'i qanchadan tushdi endi? Nima, kattakonda o'g'li degani unga hamma narsa mumkin deganimi? Izohi bilan yo'l harakati qoidabuzarliklari aks etgan video tarqalib, keng jamoatchilik tomonidan haqli e'tirozlarga sabab bo'ldi. Ayniqsa video tasvirlarda ko'rinishidan yoshigicha otasi MVDda, ya'ni Ichki ishlar vazirligida faoliyat olib borishini aytganligi ko'pchilikning e'tiborini tortdi. Mazkur tarqalgan video yuzasidan Ichki ishlar vazirligi hamda yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan tezkor surishtiruv ishlari olib borilganda, videodagi shaxs voyaga yetmagan fuqaro, 2006-yilda tug'ilgan Izzatullayev Asilbek Begzod o'g'li ekanligi ma'lum bo'ldi. Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi binosida voyaga yetmagan fuqaro hamda uning onasi bilan olib borilgan suhbat jarayonida yigitchaning otasi 1979-yilda tug'ilgan To'xtayev Begzod Izzatullayevich Ichki ishlar vazirligida faoliyat olib bormasligi, aslida esa o'z don mahsulot aksiyadorlik kompaniyasida ish olib borishi ma'lum bo'ldi. Ustiga o'zim odam bo'ladilar. Video uchun aytilgan o'tdi. Adres bu ko'chada ishlayman. Uzdan mahsulot. Kru. Ulardan o'zim so'rab qolaman, qilgan ishimiz noto'g'ri. Voyaga yetmagan fuqaro Izzatullayev Asilbek jamiyatda yurish-turish tartibini hamda yo'l harakati qoidalarini buzgan holda fuqaro Abdulazizov Mohirjon Abdurahmon o'g'liga tegishli bo'lgan Equinox rusumli 01E475KS davlat raqam belgili avtomobilni va boshqa transport vositalarini boshqargan. Qoidabuzarliklar aks etgan jarayonlarni video tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirgan. Video tarqalib ketdi Instagram, Telegram tarmoqlariga. Shu turistik ko'chasida tezligimiz 176, 174 atrofida bo'lgan. O'shanda o'zimiz uchun videoga oluvdik. Telegram kanaliga tashlangan bu. Yo'ldan tarqalib ketibdi. Rossiya gasnitsa kruvdan qarama-qarshi yurilgan shu turistik ko'chasida. Svetofor qizil chiroqdan o'tilgan, o'tdi ko'p. Qilgan qilmishimdan afsusdaman. Bu tezlik yaxshi narsa olib kelmas ekan. Hozir mashinamiz yarim maydonida voyaga yetmagan guvohnomasiz harakatlandim. O'shanga chora ko'rishdi. Hammadan so'rab qolaman, ishchi xodimlardan ham. Ikkinchi takrorlanmaydi. Yanada qattiqroqroq olishga harakat qilamiz endi. Surishtiruv davomida yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan Equinox avtomobili ham topilib, vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirildi. Voyaga yetmagan fuqaro 2006-yilda tug'ilgan Asilbekning qilgan xatti-harakati yuzasidan uning onasiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-moddasi, ya'ni bolalarni tarbiyalash va ularga ta'lim berish borasidagi majburiyatlarni bajarmaslik bo'yicha huquqbuzarliklar profilaktikasi inspektori tomonidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobar miqdorida jarima jazosi belgilandi. Barcha ota-onalardan hali voyaga yetmagan, tegishli toifadagi haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan farzandlariga avtomobil boshqarishga ruxsat bermasliklarini, ularning tarbiyasiga yoshligidanoq jiddiy e'tibor qaratishlarini so'raymiz. Tegishli hujjatlarsiz, malaka va tajribaga ega bo'lmasdan yo'llarda avtomobil boshqarish og'ir oqibat bilan yakun topadigan yo'l transport hodisalariga olib kelishi mumkinligini aslo unutmang.